Arashan qo'chqorni noyobini olib kelib berdim, akalar, mana. Daridan so'raganlar, zotga, urug'ga deganlarga shu qo'y tavsiya qilamiz, akalar. Dumbasini olib qo'ying mana. Dumba разрез mana, akalar. Kastalar ko'rsating mana, kastalari. Ana yo'q, go'zal mana. Oldini qaranglar, oldini. Arzonatni qo'yib yuboraman, layk bosib turing, akalar. Mana arzonat. 4 yashar qo'y. 4 yasharga endi buzdi mana. 4 yashar qo'y. Layk bosib qo'ying mana, shunaqa qo'ylar topyapmiz. Buni sizlar uchun. Qo'yni qaranglar, akalar. Quloqlari ham zo'r, akalar. 14,5 million so'mga beramiz, aka, 14,5 million so'mga bosib yuboringlar mana. So'mda gapiramiz. 14,5 million so'mga доставка si Samarqandga chiqib beramiz, akalar. O'zbekiston bo'yicha qilib beramiz, akalar. 14,5 million so'mga bosib yuboringlar mana. Dahshat qo'chqor. Balki bosib qo'ying mana, arzon bo'lgan bo'lsa, akalar, mana narx-navolarni qo'yib chiqaryapmiz, akalar. 14,5 million so'mga bosib yuborgan joyi. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar kanalimizga. Bu bundan ham qiziq videolar endi chiqadi, akalar.